24-aprel juma kuni soat 13:30larda Qamchiq davonida Shakman yuk mashinasi ishtirokida odam o'limi bilan yakunlangan yo'l transport hodisasi sodir bo'ldi. Namangan viloyati Pop tumani hududidan o'tuvchi A373 Toshkent O'sh avtomobil yo'lining 251-kilometrida 1983-yilda tug'ilgan haydovchi boshqaruvidagi yuk mashinasining tormoz tizimida nosozlik yuzaga kelgan. Haydovchi boshqaruvni yo'qotib, yo'lning o'ng tomon qatnov qismi chetidagi favqulodda holat uchun tashkil etilgan avariya yo'lakchasiga chiqib, tog' shabodasi oshxonasi tomon 180 metr masofa harakatlanib, tog'ga borib urilgan. Haydovchi og'ir tan jarohati olib, voqea joyida vafot etgan. Yo'l harakati xavfsizligi bosh boshqarmasi tomonidan e'lon qilingan suratlarda yuk mashinasining kabinasi tog'ga urilgach, deyarli yo'q bo'lib ketganini ko'rish mumkin. Aprel oyining 4-haftasida odam o'limi bilan yakunlangan yana bir nechta yo'l transport hodisasi sodir bo'lgan edi. 20-aprel kuni Muborak tumanida Spark va Zel to'qnashuvi oqibatida 32 yoshli Spark haydovchisi. 21-aprel kuni Boysun tumanida Nexia qo'ylarni haydab ketayotgan cho'ponni urib ketishi oqibatida 28 yoshli cho'pon. Chirchiq shahrida Nexia 3 piyodani urib yuborishi oqibatida 60 yoshli piyoda. Sariosiyo tumanida Captiva velosipedchini turtib yuborib, so'ng devorga urilishi oqibatida 31 yoshli yo'lovchi. Konemex tumanida Nexia 3 ag'darilib ketishi oqibatida 24 yoshli haydovchi vafot etgandi.